assalomu alaykum hurmatli aziz jabborov kanali kuzatuvchilari surxondaryo viloyati uzun tumanida variantga uy sotiladi uzun tumanining erkinlik mahallasida joylashgan bu uyimiz nefti baza orqa tomonida ko'rishingiz mumkin bu uyimizda umumiy sotig'i 5 sotiqni tashkil etadi suv svet gaz hammasi o'tgan ularda muammo yo'q ko'rishingiz mumkin agar pul yetmasa variantga ham qilib beriladi hozirda bu joyimiz sex sifatida ishlatib kelinyapti ko'rishingiz mumkin suvda muammo yo'q mana bu yerda akeshiklari qo'yilgan va mana ichkari tomonda ko'rishingiz mumkin mana bu apparatlar ham agar pulini kelishilsa qoladi bu apparatlar joyida tayyor biznes sifatida Ko'rishingiz mumkin hozir mana tayyor ishlab turibdi bu seximiz hozir mana bu ichkari tomonni ham ko'rsatib o'tamiz bui ham uyning uh, yon tomonida hovlisi bor ko'rishingiz mumkin manaka bu tomonda hozir mana tashqari tomondan ham ko'rsatib o'tamiz bu umumiy joylar bir bir ko'rsatamiz mana bu yerda suv o'tgan mana kirish joyimiz edi bu yoq bu sexni ichkari qismi bemalol kelib ko'rib ketsangiz bo'ladi hozir mana bu xonasini ham ko'rsatamiz hozir mana ichkarida kirib ko'rsatamiz mana bu yerda xleblar tayyor chiqarilgan xleblar turibdi mana hozir bu xonaga o'tkazib qo'yishgan ko'rishingiz mumkin mana bu yerda mana tayyor biznes sifatida foydalansangiz bo'lardi zo'r imkoniyat va bu yerdagi sharoitlari bor qanchadir summani hozir to'lab qo'yib keyin qolgan summani keyinroq beraman deb gaplashsangiz ham bo'ladi bu orqa hovlisi yana keraksiz narsalar qo'yilgan bu yerga o'zingizga kerakli bo'lgan barcha narsalarni shu xonaga qo'ysangiz bo'ladi shu joyga olib kelib bu uyda sex sifatida mana ko'rib turibsiz ishlab turibdi tayyor biznes ikkilamchi bozorga <laughs> ham beriladi variantga ham beriladi naqdga ham kelishiladi bu uyni narxini akamiz o'ttiz sakkiz ming dollar deyaptilar <laughs> yana kelishiladi oxirgi summa emas ikkilamchi bozorga <laughs> ham beriladi bank orqali ham beriladi ekranlaringizga telefon nomerlarini qoldiramiz uyni egasining telefon nomerini bog'lanib qanday ma'lumot kerak bo'lsa qanday sharoitlarni bilmoqchi bo'lsangiz kelib ko'rsangiz bo'ladi telefon nomerlarga bog'laning albatta ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi xayr salomat bo'ling tashakkur e'tiborlaringiz uchun